Agar sizni burcingiz chayon bo'ladigan bo'lsa, bu holda biz sizga sitrus aromatli atirlarni tavsiya qilamiz. Bordi yoshingiz 30 yoshdan 40 yoshgacha oraliqda bo'ladigan bo'lsa, yog'och notali aromatlarni tavsiya qilamiz. Agarda burjingiz ham tarozi bo'lsa va o'zingiz jiddiy inson bo'lsangiz, bu holda biz sizga dengiz hidli aromatlarini tavsiya qilib o'tamiz. Aynan mana shu uslubda ishlaydigan konsultantlar, sotuvchilar, psixologlar yurtimizda yo'q emas va ko'proq ular Rossiya davlatida keng tarqalgan bo'lib, xalqimiz ham ularga ishonib kelmoqda. Biz nima deymiz? Bu narsalarga aslo ishonmang. Bularning hammasi qallobdikdan boshqa narsa emas va marketing shunchaki sizni e'tiboringizni jalb qilish uchun o'ylab topilgan uydirma narsalar. Va umuman olganda, burjlarning o'ziga ishonish ham yaxshi oqibatlarga olib kelmaydi. Bu narsadan biz qaytarilganmiz. Umuman olganda, atirlarni faqatgina siz tabiizga qarab tanlaysiz. Xarakteringizga emas. Xarakter boshqa narsa, tab boshqa narsa. Xalqimiz esa bularni birlashtirib olib, o'zlari ham chalib ketishyapti. Siz bo'lishi mumkin hayotda jiddiy insonsiz, lekin o'zingiz shirin hidli, quvnoq, pozitiv aromatlarni xushlashingiz mumkin. Yoki bo'lishi mumkin aksi. Siz hayotda quvnoq, sho'x insonsiz, asepgan atiringiz esa jiddiy, juda ham savlatli, haybat beruvchi aromatlardan sanalishi mumkin. Bu ikkisi ikki xil narsa, bir-biriga aloqasi yo'q. Unutmang, doimo tabingizga qarab atir tanlaysiz. Eng zo'r atir bu sizga yoqadigan atir.